O'g'il bolamiz, chiqdim, o'ynadim. Nima bo'lgan bo'lsa Allohdan yutqizdim. Va shuni man haydamayman. Yo sotib pulini nimadir qilib yuboramiz sizlarga berib, yoki masshtabni bitta gif qilib, chiroyli qilib o'zinglarga berib yuboramiz. Agar qo'llab-quvvatlayman desanglar. Va yana bitta narsani aytaman. Doniyorni ham haqqi bor. Faqat men o'zim obunachilarimga emas, Doniyorni ham obunachilariga beramiz. Aktiv bo'lib kuzatib turinglar. Mana shu Mercedesni men haydamayman, sizlarga beraman. Men bunaqa deyapman. Agar hozir olib, men o'zim obunachilarimga bersam, meni ham sal vijdonim qiynalyapti. Ikkalamiz shunday bitta kichkina mini faqat mana shu Mers uchun shuni konkurscha qilamiz. Sizni ham Konkurs, yo'q, подписчик ingiz. Siz konkurs qiling, mani aka ukalarimga do'stimiz konkurs qilyaptilar. Qatnashinglar, omadinglarni sinanglar. Agar mani obunachilarimdan bitta inson yutsa Shunaqa. xursand bo'lamiz deb 5 ba 5 deymizda поддержка qilamiz. Shunaqa. От души. O'shaning uchun bulardan ham o'tsin. O'sha konkursga ishtirok etsin. Sizlardan ham mana Doniyor obunachilaridan ham qatnashinglar, yutib olinglar. Sizlarniki. И yana suv oqqan joyini lekin to'g'rilaymiz. Чётко qilib bering-da.